Naqd pulga 10.5 ga berayapti mana Sprinter avtomobil. Aloqaga chiqamiz. 6000 dollar pul bo'lsa qolganini qanchaga qo'yib beramiz? Yanvargacha, uzoq. 5 oyga qo'yib berasak-da. 5 oyga variantga qo'yib beradi ekan mana 5%mi? Bo'ldi, foizsiz ekan. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi. Hozir qayerda ekan bu aka? Sprinter minmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun mana Sprinter avtomobillarga keldik. Qo'shimcha qilib o'tkazamiz. Srednesi mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan yuk furgon. Rossiyada bitta akamiz bor, postoyanno shu Sprinter ko'rsatgan edi. Necha kilo toshni olishini aytgan deydi. Mana 2.5 tonna oladi ekan mana dokumentda. Yili 2009. 2009. Bu nima nomi ekan? Opel. Opel ha? Opel Vivaro ekan mana. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi yoki Toshkentdan. Bizning nomerlar ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. 2014, hurmatli obunachilar, Kia Bongo avtomobili, kapalaklisi mana. 1200lik. Nechili? 2008. Xo'p, Hyundai Starex minaman deganlarga mana Starex motor qo'yib qo'ygan, tayyor metani bor. Hyundai Starex avtomobili. Xo'p, hurmatli obunachilar, albatta mana Qo'qon moshina bozoridamiz. Super yangilik aytib o'tib ketaman. 10.5 mingga Sprinter avtomobili, dash qizil avtomobil, ya'ni Sprinter avtomobili 10.5 ming dollarga срочный sotiladi. Bundan tashqari Mercedes Vito avtomobillari ham bor. Xullas, shunga o'xshagan gurzoviy avtomobillari, Kia Bongo 1200liklari, Sprinter avtomobillari hammasidan so'mga qildim. Video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Eng zo'r, eng arzon mashinalardan so'mga qildik. Boss, bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizlandikmi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu. Sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larni ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Nechi yil? 2008. Xo'p, Hyundai Starex minaman deganlarga mana Starex motor qo'yib qo'ygan, tayyor metani bor. Hyundai Starex avtomobili. Qorasidan minaman deganlarga. Gurzovoy bu aka. Tepasida pasajirmi? Pasajirni ekan. Tepasida nimalari ham bor ekan mana. Bagajniklar bor. Xo'p, qorasidan ekan. Mexanika. Konditsioner, monitor. Albatta bor. Aerovaklar. Bu avtopilotlar ishlaydimi ekan buni? Yo'q, boshqa motor qo'yilgan. Ha, motor almashgan ha. Pulilar qo'yilgan. Nima deysiz? Ishlasa bo'lsa kerak. Dubl bo'lganmi bu oldin? Ha, nimasi yo'q u? Olib tashlagansiz. Ha, yukka ishlatasiz. Pol gurzovoy. Orqa zadni kameralar ishlaydi aka. Orqa kameralar ishlaydi mana. Hamma tarafdan yuklasangiz bo'lar ekan. Mana u yoqdan ham, bu yoqdan ham, bu tarafdan ham bemalol yuklasangiz bo'ladi.
Allah Allah. Neçə pul ekan narxı? 12.5. Neçə? 12.5. 8 12.5 soruyorsun. Kəmi var. Qança qılışdı ekan? Aviya degan var. 19 degan. 9? 19. Ha, 10900 degan bergəyiz var. Qoysasa satasız. Telefon nömrə? 94lik. 445. 41. 44 rəqəmi çıxış olardı. Variantə barterə verə bilərmizmi? Telefon qılışırsan, filişəsə. Boldu aka. 2014 hurmatli obunachilar Kia Bongo avtomobili kapalaklisi mana. 1.200lik. Kia Bongo minmoqchi bo'lganlarga mana 1.200ligi. Video registratorlargacha bor, konditsioner. Sidina qizidi, undan tashqari rul qizidi. Bakoylargacha qizidi mashinamiz. 2014. Ne tane var? Bu eng uzun ha hoca aka. 320 yu orqasida spalnisi bor hisobiga. Ha, bo'ldi. Sirdaryodan keldilaring? Sardoba. Bo'ldi, Sardobadan kelib aka-lamiz. Qana mashina olmoqchilar o'zi aka? Mercedes Vito passajinisida. Ha, baqa olmoqchimi? Qanchalar atrofida bo'lsin aka? 11 ming atrofida. Yilni necha atrofida bo'lsin endi? 8. 8 ha, telefon nomer? 9 nima deysiz? 90-lik 291. 31-11. Mabodo bo'lsa shunga aloqaga chiqishaveradi. Bo'ldi aka. Nechi pul endi hoja aka bu? Ha, yo'q ha. Yep. Ha? 16.5. Kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Mana tayyor, hamma yo'g'ini qilib qo'yilgan. Rasxod qilmaydi Omidog'a, Olidog'a odam. Zapaskalari ham bor ekan. I mana u ham qalindan ekan-a. Bo'ldi, telefon nomeringiz? 90-lik. 151 0402 raqamiga qo'ng'iroq qilish o'radi mana. Bo'ldi. Xudo xolasa aloqaga chiqishadi. Barterga variant qila olamizmi? Bank qila olamizmi? Faqat naqd pul. Bo'ldi. Yili 2009. 2009. Bu nima nomi aka? Opel. Opel ha? Opel Vivaro aka mana. Gurzavoy albatta. Kraskasi qanaqa buning? Radnoy kraskada. Hamma yo'g'i toza deyapti. Metanmi bu? Metan, yo'q. Yo'qoyli. O'xshatib o'rganingiz, qarang. Lasetti motor. Ha, motor? 1.8 Lasetti motor ekan mana. Konditsionerlar ishlaydi aka? Magnitofonlar bor. Hozir sonati bu. Salom. Assalomu alaykum. Qancha yurib qo'ydi endi hozir aka? Hozirgi momentga bu? Nimasi? Yurgani. Intellari bor ekan. Holat. Eshigini ochilishini qaranglar, buni yumshoq ochilyapti. Ko'zingni mana. Xohlasangiz bu tarafdan ham nima qilsangiz bo'ladi. Ichkarilari ham toza turibdi mashinamizda. Qiynalmagan mashina bo'libdi-ku. Vivaro.
Neç pul endi aka bu? 10000 baho aytayapsiz. 10000 dollar. O'zi nima motor a bu? Lacetti motor 1.8. Ha, 1.8 Lacetti motor. Chur ekan bunga aka, ha? Benzin. Hozir benzin gaz. Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi. Nechtalik bu metan? 3talik, ha? 3talik. Qancha yuradi unda? 300 yuradi. 300 km yuradi, ha? 300 km yuradi. Bo'ldi. Rasxodchi benzinga. Benzin rasxod. Endi o'sha Lacetti'ga o'xshab nimalar? Lacetti qancha o'sha? Bo'ldi. Nech pul so'rayapsiz endi buni? 10000 baho aytayapsiz. 10000 kami bor. Qancha atrofiga chiqishdi endi? Naqd qilishgani? Aha. 9.5 tepasida ish bitaveradi. Kelishaveradi, qo'ng'iroq qilishaveradi. Telefon nomeringiz? 33lik. 590 8458 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishda bizasi, hozir olidagi odam rasxod qilmaydi. Faqat minadi. 1.5 tonna? 2 tonna ham olaveradi. 1.5 2 tonna yuk ko'taraveradi bemalol. Endi bossangiz ko'taraveradi endi aka. Baribir me'yor yaxshida bu narsa. Bo'ldi. Hozir qayerdiki bu? El Namangandiki? Namangan, Damyanis bilan Rishtondiki. Ha, Rishtond mashinasi. Bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqarasizlar. Kelishtirib beradi. Barter qila olamizmi aka mashinani? Yo, barter yo'q, naqd. Faqat naqdga, variant ham bo'lmaydi. Bu qo'ygansizmi? Almashgan, ha? Bo'ldi aka. Sprinter minmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun mana Sprinter avtomobillarga keldik. Qo'shimcha qilib o'tib ketamiz. Srednessi mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan yuk furgon. Rossiyada bitta akamiz bor, postoyanno shu Sprinter ko'rsatgan edi. Necha kilo toshni olishini aytgan deydi. Mana 2.5 tonna oladi ekan mana dokumentda. Lekin aytdi, yozilyapti. To'la vazni deyapti. 3 tonna 500 kg deyapti. Yuksiz vazni deyapti. 2 tonna 310 kg deyapti. Ya'ni bu degani 1000 bu yoqdan bo'lsa, 1 tonna 200 degani ekanda bu. Dokumentalni 1 tonna 200 ekan, lekin 2.5 tonna ko'taradi deyapti egasi. Mana. Dokument holatida shunaqa ekan. Aka, ochingchi buni. Motorlari. Salarga degan mashinamiz. Aka salarga degan, ha? Qancha yurgan bu? 389000 yurgan. Konditsioner ishlaydi. Bo'ldi, konditsioner hamma yo'q ishlaydi ekan. Endi bu salarkada bo'lgandan keyin bir tarafi avtopilotigacha ishlaydi. Azad nomasidan ozgina ovoz bor ekan. Bir tarafi shu ekan. Endi haliga yo'q deb yolg'on gapirgandan bor deb to'g'risini aytgan yaxshi. Mana. Video registratorni qaranglar mana. O'xshatib tashlash, to'g'nashtirish. Bu yoqda ham eshigi bor, ochiladi. Bu tarafda ham. 2.5 mingdan aka. Ha, endi ko'proq chiqsa, yo'lida jinnatini o'tib beriladi aka. Konditsioner ishlaydimi aka? Ishlaydi. Ishlaydi aka, konditsioner. Konditsioner ishlaydi. Holatlar. Narx qancha endi aka buni? 11.5 ming dollar. 11.5? Kami. Sprinter avtomobili mana, hurmatli obunachilar, 11.5 ming dollar kami bor ekan. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Kraskasi qanaqa buni? Aka bilmadim. Kraska bor endi. O'rindalar soni bitta. Kraska bor. Ko'rsatib olaveradi oldidagi odam, ha. Lekin hamma yo'q ishlaydi avtopilotgacha. Ishlaydi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 689. 699. 55-52. 55-52 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishtirib berasiz. Variant qila olamizmi? Qancha puli bo'lsa variant qilib beramiz. 6000 dan beramiz. 6000 dollar pul bo'lsa qolganini qanchaga qo'yib beramiz? Yanvargacha uzoq. 5 oyga qo'yib berasak-da. 5 oyga variantga qo'yib beradi-ku mana. 5%mi?
Bo'ldi, foizsiz ekan. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi. Hozir qayerdagi bu ekan? Qo'qondagi. Qo'qonda mashinasi. Hozir rasxod qilmaydi lekin, oladi, minadi. Endi masalan motor qilaman degan narsa bo'lmaydi. Bo'ldi aka. 6000 dollar pullaym bo'lsa, mana 5 oyga, ya'ni yanvargacha variantga qo'yib beradigan hurmatli obunachilar. O'zi 11,5 ming dedingiz-da narxini. Kami bora lekin. Naqd pulga qancha beramiz? 10,5 ga beramiz. Naqd pulga 10,5 ga berar ekan mana Sprinter avtomobil. Aloqaga chiqamiz.